7-sinf O'zbekiston tarixi yangi 2022 nashr 5-mavzu 4-5 asrlarda xiyoniylar va kidariylar. 4-asrda turkiy qabilalardan xiyoniylar dastlab Zarafshon vohasini egallashgan, janub tomon yurib, Kushan podshohligi hududida hukmronlik qilishgan. Ular markazi Toxariston bo'lgan Shimoliy Hindiston, Afg'oniston, Xorasonning bir qismini ham o'z ichiga olgan katta davlat tuzishgan. Tarixda xiyoniylar nomi bilan mashhur bo'lgan qabilalarning asli vatanini ayrim tadqiqotchilar Orol dengizi bo'yida deb hisoblaydilar. G'arb tarixchilari esa xiyoniylarni xunlarga qarindosh hisoblab, ularni oq xunlar deb ataydilar. Ular bu hududda 120 yildan ortiq hukmronlik qilishgan. 5-asrning 20-yillarida sharqdan Sirdaryo va Orol bo'ylari orqali Xorazm hamda Amudaryo havzasiga yana bir ko'chmanchi chorvador aholi toxarlar kirib kelgan. Toxariylar Kushanlarning avlodlari bo'lgan. Ularga Kidar ismli hukmdor boshchilik qilganligi uchun ularni kidariylar deb ham atashadi. Tez orada kidariylar xiyoniylar davlatining janubiy qismida o'z hukmronligini o'rnatganlar. Balx shahri esa bu yangi davlatning poytaxtiga aylantirilgan. Manbalarda aytilishicha, kidariylar dastlab Sharqiy Turkiston hududida yashaganlar. Yuchijilar, ya'ni Kushanlar hukmdori Sidolo Jujallar hujumi tufayli o'z qarorgohini Bolo, ya'ni Balxga ko'chirgan. Kidar esa Shimoliy Hindistonga yurish qilib, Gandhardan shimoldagi 5 davlatni o'ziga bo'ysundirgan. Kidariylar Hindistonda Gupta davlatini egallab, bu yerda 75 yil hukmronlik qilgan va Xitoyga elchilar yuborgan. Tarixchi K. Triverning fikricha, xiyoniylar 4-asrning 70-yillarida o'zining kuchaygan pallasiga kiradi. Turonda kidariylar va iftaliylar hukmronligi o'rnatilgach, xiyoniylarning siyosiy ahvoli o'zgaradi va ular iftaliylarga tobe bo'lib qoladi. Kidariylarning janubdagi Eron Sosoniylari bilan munosabati yomonlashib borgan. 456-yilda kidariylar va Sosoniylar o'rtasida to'qnashuv bo'lib o'tadi. Bu to'qnashuvda kidariylar Sosoniylardan yengiladi. Keyinchalik kidariylar ham ko'chmanchi chorvador aholi iftaliylar bilan to'qnashadilar. Natijada ular Shimoliy Hindistonga chekinadilar. Kidariylarning tangalari Brahmiy yozuvida zarb etilgan. Ularga tegishli Kidara Kushansha degan yozuv bitilgan tangalar ham topilgan. Bunday tangalar 2 hokim tomonidan bir vaqtning o'zida zarb etilgan. Mavzuni mustahkamlash uchun pastdagi savollarga javob bering va like bosish va obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Keyingi mavzularni profilimga kirib ko'rishingiz mumkin.